Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugungi videomiz Cobalt'ning yana bir xususiyati haqida bo'ladi. Ya'ni smart faralar. Ya'ni o'zi uchuvchi faralar. Buning uchun biz mashinani o'chirib turib, biron joyga kirib turganimizda ishlatishimiz mumkin. Yo'l qorong'i bo'lsa, mana mashinani o'taliq turibdi. Buni o'chiramiz birinchi. O'chirdik. O'chirganimizdan keyin ko'pchilik menga o'xshamayapti deyishyapti. Buning uchun eshikni ochish kerak albatta. Eshik ochilgandan keyin mana gitarasini, tavorot richagini ikki marta orqa tomonga, bir marta oldinga. Mana. Ko'rganingizdek, mana blijniy svet yondi. Bu 30 sekund, 1 minut yoki 2 minut davomida yonib turadi. Buni magnetofondan regirovka qilish mumkin. Mana mashinani yopib turib. Mana mashina qulflandi. O'sha ma'lum muddat davomida yonib turadi. Maniki 30 sekundlikda turibdi. Bu nima uchun kerak bo'ladi? Masalan, mashinani quflab, bironta joyga, qorong'i joyga qo'yib turib quflab, yuzgacha yoki biron joygacha yetib olish uchun yo'lni yoritib turadi. Xo'p, buni hamma mashinada o'zi yoniq bo'ladi bu. O'sha kobitlarda agar o'chiq bo'lsa, uni yoqish juda ham oson. Shtatni magnetofon orqali yoqish mumkin. Hozir o'chdi, 30 sekund o'tdi. Mashinani ochamiz. O'tatamiz. Buni yoqish. Qana bo'ladi? Konfiguratsiya knopkasini bosamiz. Mashinani настройка автомобиляга kirib turib, ikkinchisiga kiramiz. Ikkinchisi. Время после выхода degan yozuv bor. O'shanga kirganimizdan keyin vaqt tanlaymiz. Mana 30 sekundda turibdi. 1 minut yoki 2 minut yonib turishini tanlashingiz mumkin bemalol. Mana shu tanlangandan keyin o'shancha vaqt davomida yonib turadi. Bu juda ham oson narsa. Hop, eshik ochilgan, mashina o'chirilgan. Eshik ochilgan holatda 2 marta orqaga, 1 marta oldinga. Bo'ldi mana. Hop, video yoqadi degan umiddamiz. Yoqsa do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.